Nima ulamaysan, ofat? Enangni omi ofat, nima ofatiga gapiryapsan? Nima ofatiga gapiryapsan? Ofat sevgilimda meni. Ye, harrob. Ey. Ey, bitta Ofatga oylanaman man yaqinda. Enangni amini yapsan, bitta tovuqni boqolmaysan, ofat enangni amida boqasanmi? Ko't. Ofat do'kon ochib qo'ydi-ku, bo'ldi, bizni boqadi o'sha do'kon. Voy bila. Ye. Ofat? A sen nima Dilafruzga uylanaman demayapsan? Yo, ofat yoqadi-da manga. Kesting bormi seni? Yo, manda честь yo'q. Молодец, bos. Uchovlaring bitta bo'ylar. Bos. 2ga 2. 2ga 2 bitta o'rin yo'q. 3ga 1 ketyapti. 3ga 1mi? Farqi yo'q manga 3ga 1 bo'lsa ham. Bo'lsanglar 3ga 1. Hozir ofatni tursigini kiyasan, mes tursiydi. Ofat bizani уровень imizga to'g'ri keladimi? 3ga 1? Kim уровень ga to'g'ri keladimi? Yo, 3ga 1 to'g'ri kelmasa kerak. Ofat mana edi. Kichkina bo'lib qoladi. Bo'laveradi, kichikda teshikka sikishni yaxshi ko'ramiz. Bos. Bo'ldi, bo'lsanglar 3ga 1. Ketdi mana. Shartdanmi? Kaptan, Shartdanmi? kaptan. Ham yalashma, qo'toq yalashma, manga farqi yo'q. Ani qisqonda. O'zbekcha. Ja o'zlarini ja hurmatlida qilib tikat o'rganlar. Qara.